Assalomu alaykum Bekshoh kanali a'zolari. Ko'pchiliginglar so'rashlar, birinchi qo'lmisizlar deb, mana hozir ish jarayonimizda, mana seximizda bu yoqda kromka ishlari ketyapti. Xudo xolasa kromkalash mana tayyorlari ham klientlarimiz zakazlari. Mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, albatta aloqaga chiqib ko'rsanglar. Birinchi qo'l o'zimiz xudo xolasa chiroyli qilib narxlarini ham budjetni kачественный qilib beramiz. Bu yoqda mana yig'ish jarayoni, ustamiz yig'moqdalar hozir. Bu yoqda mana bitta kuxnyamiz tayyor bo'lib qo'ygan. Mana bu yoqda ikkinchisi tayyor bo'lyapti. Bu yoqda mana uchinchisi, mana bu yerda ham bitta to'rtinchisi mana. Mana shu ishlar jarayonida ozgina qo'yib boramiz. Bu yoqda mana arrachilarimiz kesishyapti. Bizda eng aniq past nimasi MDFdan boshlanadi. Kuxniy mebelga o'zi MDFdan pastda displey tavsiya qilinmaydi. Sizga ham mana shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqsanglar, ishingizni tez sifatli qilib beramiz. Bu yoqda ranglarimiz, showroomimiz, kelsanglar, rangini tanlab, o'zingizga mos ranglardan qilib bersak, xudo xolasa, starishinsalarimiz ham mana tanlashga bor. Bunda 50 xilini olib kelib qo'yganmiz. Ekonom klass bor, qanaroq 4 santimetrliklardan bor. Ularni ham xudo xolasa chiroylilardan qilib beriladi inshaalloh. Podpiska qilib qo'ysanglar Bekshoh mebel kanaliga, xudo xolasa o'tkazib yubormaysizlar. Mana shunaqa videolarni qo'yib boramiz inshaalloh. Aloqaga chiqaverasizlar bemalol.